Hammaga salom do'stlar. Hozir biz O'zbekistondagi eng arzon premium avtomobilni qanaqa premium haqida gapiryapsiz? Malibuga maksimum gabariti bilan o'xshasa bu mashina. Hozir hammasini ko'rib chiqamiz, lekin bundan oldin Uzcars'ga obuna bo'lib turing. Eksterioriga keladigan bo'lsa, yoki dizayni oldi ham, orqasi ham qanaqadir gumanoidlarga o'xshaydi. Asosan ham Irakes formasi. Nimaga kerak? Qo'shilaman, dizayni ja zo'r emas, lekin Honda avtobrendining konsepsiyasiga to'g'ri keladi. Endi zid joylarda ko'rishingiz mumkin yoki xavfli vaziyatlarda mashinadan tushib, avtni yopib, o'tib ketishingizga to'g'ri keladi. Nima qilsak bo'ladi bu holat bilan? 17 ming dollarga. Bunaqa maydalashmaylik, ketdi salonni ko'ramiz. Avtomobilning salondagi qulayliklari juda ham ko'p, faqat haydovchiga emas, yo'lovchilarga. Gapingizga qo'shinaman, to'liq. Chunki menda как passajirdan elektroregulirovka bor, sizda esa oddiy mexanический regulirovka. Shunaqa bo'lib yuraveramiz endi. Avtomobilda multirul, sensor displey, avtomat korobka, dvig'zonli klimat kontrol, orqa yo'lovchilarga ham klimat kontrol mavjud. Lekin Monzaga keladigan bo'lsak, Monzada bardachok bor va barcha funksiya aytib o'tganlaringiz hammasi Monzada mavjud. Orqa passajir uchun qanaqadir zerikarli obstanovka emasmi? Siz bu mashinani sotib olganingizdan keyin birinchi navbatda oila a'zolaringizni yoki yo'lovchilaringizni o'ylaysiz. Chunki to'liq komfort ular uchun yaratilgan. Misol uchun, mana shu mashinani xarid qilganingizdan so'ng sizga taksi sohasida premium tariflarga yo'l ochiladi. Endi salonida shuncha joy ekan, oldi passajiriga shuncha joy ekan. Bagaj endi 100 talik Sparkdagi bo'lsa kerak. Yo'q, bagajga keladigan bo'lsak, bu yerda 433 litr hajm mavjud. Cobalt yoki Gentra olganingizdan keyin bu yerga metan qo'yasiz, bagaj sig'imi kichkinalashadi. Bu yerga hech narsa qo'ymaysiz, shunday qilib joy juda ham yetarli. Nima yoki bunda ham 1.5 motormi o'zimizdagi? Yo'q, bu yerda 190 ot kuchiga ega elektromotor jihozlangan. Maksimal tezligi 140 km/soatiga, yurish zaxirasi 500 km atrofida, lekin haydovchining gapiga ko'ra 350-400 km yurib beradi. Bu mashina hali yangi va yaxshi yoki yomonligini vaqt ko'rsatadi. Uzcars'ga obuna bo'ling va javoblaringizni izohlarda qoldiring. Soqqalichlarim ham chiqib qoldi mana.